Assalomu alaykum hammaga, videoni ko'rayotganingizdan xursandman. Bugungi videoda dunyoni boshqarayotgan top 7 ta kompaniyalar haqida gaplashamiz. Dunyoni boshqarayotgan degan ma'noda bu o'sha siyosiy taraflama yoki ko'p pulni o'zida jamlagan kompaniyalar emas, shunchaki ularning mahsuloti butun dunyoda tarqalganligi va juda ko'plab brendlarni egalik qilish huquqi borligi uchun shu kompaniyalarni ko'rib chiqamiz va qaysi kompaniyaga nechta brend va nechta mahsulotga tegishliligini ko'rib o'rganib chiqamiz. Ko'rishda davom eting. Hozir ko'rib chiqmoqchi bo'lgan kompaniyalarimizni ko'pchilik taniydi, lekin shu bilan birga o'zimiz kundalik hayotda ishlatadigan u yoki bu brendlar xuddi shu kompaniyaga tegishli ekanligini xayolimizga ham keltirmagan bo'lishimiz mumkin. Va hozir birinchi ko'rib chiqadigan kompaniyamiz bu Nestle kompaniyasi. Nestle kompaniyasi KitKat shokoladi, Nesquik, Friskas va boshqa juda ko'plab brendlar tegishli va Nestle kompaniyasining daromadi 8 milliard dollarga teng va butun dunyo bo'ylab 200 ming kishidan ko'p ishchilari mavjud. Va kelinglar Nestle kompaniyasini, shu brendlarini ko'rib chiqamiz. Rasmdan ko'rishingiz mumkin, har xil to'rtburchak shakllari bor. Har bitta to'rtburchak bu alohida bitta yo'nalishni bildiradi. Mana bu Perrier, Nestle, Nestle Pure Life, bu hammasi suvga tegishli bo'lgan brendlar va keyingi to'rtburchak ichida Nescafe, Taster Choice, Coffee Mate, Nespresso bular kofega tegishli bo'lgan brendlar. Va mana bu jadvaldagi esa Delicio Hot Pockets Stuffed, bu oziq-ovqatga bittasi sandwich, bittasi mana Delicio adashmasam pizzeriya bo'lish kerak. Keyingi to'rtburchak ichidagi Nestle Drumstick, Mövenpick bu marojniyga tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi va eng katta to'rtburchak ichidagi brendlar KitKat, Oreo, O'Henry, Crunch bu hammasi shokoladga bo'lgan tegishli brendlar. Bizagina faqatgina KitKatni tanishimiz mumkin va yeb ko'rganmiz. Keyingisi bu Nerds, Runs, Laffy Taffy bu hammasi Wonka kompaniyasiga tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi va Nestle bu kompaniyani sotib olgan. Bu hammasi o'sha konfetga tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi. Bizda adashmasam bittasi ham sotilmaydi. Keyingi ko'radigan brendimiz bo'lib Purina, Cat, Friskies bu hammasi uy hayvonlari uchun oziq-ovqatlarni ta'minlab beruvchi brendlar. Dog Show bu mushuk va kuchuklarni oziq-ovqat brendlari hisoblanadi. Bizda bularni ko'p uncha sotib olishmaydi va sotishmaydi ham. Keyingi ko'radigan brendimiz Power Bar, Nesquik, Gerber bu hammasi bolalar uchun oziq-ovqat va shirinliklar. Va keyingi ko'radiganimiz bu L'Oreal brendini 30% Nestle aksiyalarini sotib olgan. Bu kosmetika va kiyim-kechak sohasida ishlashadi. Garnier, Vichy, Maybelline bu hammasi kosmetika va Ralph Lauren, George Armani, Diesel ko'pchilik o'sha kiyimlarini va boshqa mahsulotlarini tanishadi. Ikkinchi ko'radigan brendimiz bu Volkswagen kompaniyasi, mashina ishlab chiqaradigan kompaniya. Agar siz bu kompaniyani faqat o'zining mashinasi o'sha Volkswagen brendini ishlab chiqaradi desangiz, xato o'ylagan bo'lasiz. Bu kompaniyaga o'sha Audi, Bugatti va boshqa juda ko'plab mashina brendlari kiradi va butun dunyo bo'ylab eng yaxshi ishlab chiqaradigan brendlar ro'yxatida birinchi o'rinda turadi va hech kim unga yeta olmaydi. Hozir o'sha qaysi kompaniyalar bu brendga tegishliligini ko'rib chiqamiz. Volkswagen kompaniyasi 1938-yil Adolf Gitler tomonidan tashkil qilingan. Yillar o'tgan sayin Volkswagen bilan boshqa mashhur mashina brendlari birlashgan va ba'zi bir kompaniyalar esa o'zini moliyaviy inqiroz tufayli o'z aksiyalarini Volkswagenga sotishga majbur bo'lgan va shu o'rinda Volkswagen ham boshqa brendlarni sotib olishni boshlagan. Hozirgi kunda Volkswagenga Audi, Volkswagenning o'zi Seat, Bugatti, Porsche, Bentley, Skoda, Lamborghini, Volkswagen avtobus va mikroavtobus korxonalari, Scania, Ducati, MAN brendlari tegishli va bundan tashqari yana kichik-kichik brendlari bor. Bu o'sha mototsikl ishlab chiqaradigan va boshqa yurish transport tizimlari uchun kerak bo'lgan mashina va brendlarini egasi hisoblanadi. Uchinchi ko'radigan kompaniyamiz Procter & Gamble kompaniyasi. Bu iste'molchilar segmentidagi eng katta yirik o'yinchi hisoblanadi, chunki juda ko'plab kundalik hayotda ishlatadigan tovarlarimiz shu brendga tegishli. Bu kompaniyani faqatgina reklamaga ishlatadigan yillik sarmoyasi 8 milliard dollarga teng. Lacoste, Duracell, Tide parashyutlari va boshqa juda ko'plab brendlar shu kompaniyaga tegishli va yillik sof daromadi 57 milliard dollarga teng hisoblanadi. Procter & Gamble kompaniyasini ko'rib chiqamiz. Birinchi to'rtburchak ichida Down, Tide, Bounce bu hammasi o'sha kriyush kukuni parashyutlarni brendlari.
Adashmasam bu kampaniyaga yana Ariel va Mif parashyutlari ham tegishli, bilmadim nega bu tik qo'shmagan. Ikkinchi to'r burchini ichida ko'radiganimiz bu Febreze, Mr. Cleanet, Swiffer, bu hammasi uy tozalovchi, rakvina yoki boshqa narsalarni tozalovchi moyishchi sredstvalarining brendlari. Uchinchi to'r burchini ichida Vicks, Pepto Bismol, Metamuk, Kill, bu hammasi aptekada sotiladigan tomoqqa qarshi, ispaga chiqqan qarshi dorilar, o'sha farmatsevtika dorilar hisoblanadi. King Turbo'nun içinde Duracell ve Brown, Duracell hamamız planımız, işte bataryalı akümülatörler satadı. Brown ise bu işte saç sakal oladıyan moslamalar satadı. Liam's yoki Yams da bu okuladı. Bu kampanya, o'zi katta kampanya hisoblanadi. Bu küçük ve mushuklar ve uy hayvonlar uchun oziq-ovqatlarni ishlab chiqaradigan brend hisoblanadi. Keyingi to'r burchini ichida Head & Shoulders, Natural Instincts, Pantene hammamizga ma'lum bu ishi shampunlar, soch va soqol umuman o'sha sochlarni qarish uchun kerak bo'lgan shampunlar hisoblanadi. Keyingi to'r burchini ichida Oral-B, Crest, Scope, Fixodent bu hammasi o'sha tishuvchi brendlar mahsuloti hisoblanadi. Keyingi to'r burchini ichidagi Gillette, Old Spice, Tampax, Pampers bu hammasi o'sha shaxsiy gigiyena uchun ishlab chiqarilgan mahsulotlar. Ko'pchiligimizga o'sha Old Spice, Gillette va Pampers'larni taniymiz, always o'sha ayollarga. Keyingi to'r burchini ichida Lacoste, Boss, Hugo Boss bu brendlarni faqatgina parfyum ishlab chiqaradigan yo'nalishini sotib olgan. Va keyingi to'r burchini ichidagi Clairol, Olay, Coryol bu hammasi kosmetikaga tegishli bo'lgan brendlari hisoblanadi. Va bundan tashqari juda ko'p yana mayda brendlari bor, chunki har bitta brendning o'zida juda ko'plab kichik-kichik mahsulotlar bor. Misol uchun Yamsda o'zida bir nechta kuchuklar uchun adelni, mushuklar uchun adelni oziq-ovqatlar, Gillette o'zida ham juda ko'p kichik-kichik brendlari bor. 4-chi ko'radigan kompaniyamiz bu Mars kompaniyasi. Mars ko'pchilik o'sha shokolad bo'yicha taniydi va hozirgi kunda bu kompaniya 80 mingtadan ko'p ishchisi bor va aylanmasi 35 milliard dollarga teng. Bu kompaniyaga Snickers, Twix, M&M's, Whiskas va boshqa juda ko'plab mashhur brendlar shu kompaniyaga tegishli. Mars kompaniyasining mahsulotlarini deyarli butun dunyoda tanishadi va iste'mol qilishadi. Birinchi ko'rib chiqadiganimiz bu Wrigley kompaniyasi 2008-yil Mars korporatsiyasi buni sotib olgan va birinchi to'r burchining ichida joylashgan barcha brendlar bu saqich zvachka yo'nalishiga bag'ishlangan. Frident, Five, Juicy Fruit, Extra, Orbit, Hubba Bubba va boshqa Double Mint boshqa brendlar hammasi saqich brendiga tegishli va ko'pini biz taniymiz. Orbit brendini o'zi deyarli 200 davlatlarda registratsiyadan o'tgan. Keyingi to'r burchining ichida joylashgan brendlar Life Savers, Skittles, Starburst, Altoids bu hammasi o'sha konfet yo'nalishiga tegishli bo'lgan brendlar. Va keyingi to'r burchining ichida Whiskas, Pedigree, Royal Canin bu hammasi o'sha uy hayvonlarini oziq-ovqatiga tegishli bo'lgan brendlar. Keyingi to'r burchining ichida joylashganlar bu shokolad yo'nalishiga tegishli bo'lgan brendlar Mars, M&M's, Milky Way, Dove, Twix, Bounty, Snickers. Bu brendlarni deyarli barchasini O'zbekiston hududida ko'pchilik taniydi va butun dunyoda juda mashhurligiga ega va eng asosiy shokolad brendlari shular ham hisoblanadi. Keyingi brendimiz bu Uncle Beans brendi. Bu amerikalik o'sha eski brendlardan hisoblanadi. Tez tayyorlanuvchi bankada sotiladigan guruch hisoblanadi. O'sha davlatlarda juda mashhur hisoblanadi. Bizda hozircha kirib kelmagan. 5-chi ko'radigan kompaniyamiz PepsiCo kompaniyasi. Bu o'sha har kungi iste'mol qilinuvchi odamlar orasida juda mashhurlikka erishgan va hozirgi kundagi o'sha Pepsi, Lay's, KFC va boshqa juda ko'plab brendlarni egasi hisoblanadi. Va bu kompaniyaning hozirgi kunda ishchisi 260 mingtadan ko'p ishchisi mavjud va hozir shu kompaniyaning boshqa brendlarini ko'rib o'rganib chiqamiz. PepsiCo korporatsiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi to'r burchining ichida joylashgan brendlar bu Ruffles, Lay's, Doritos, Sun Chips bu hamma qolgan brendlar hammasi ham chipsga tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi va ko'pchiligimiz Lay's chipslarini juda yaxshi taniymiz va mazza qilib iste'mol qilamiz. Keyingi ko'radigan brendimiz bu Yum korporatsiyasi bu spin-off deb yozib qo'yilgan bu alohida yo'nalish bo'lib chiqqan PepsiCo'ni va hozirgi kunda o'zini o'zi boshqaradigan juda katta kompaniya bo'lib PepsiCo'ni umumiy qiymatidan ham oshib ketgan bo'lishi mumkin. Yummy ichida ko'radigan bo'lsak, o'sha bu tez fast foodlarni yo'nalishi hisoblanadi. KFC, Taco Bell va Pizza Hut
bu printler o şey dünyadaki en katta oyuncelerden hesaplanadı. Test aylanıyor, az kalkatla bu içi. Keyingi ko'radigan brendimiz bu Quaker brendi. Bu kompaniya umuman sotib olgan 2001-yilda va buni to'rtburchak ichida joylashgan Life, Chevy, Crispy Minis bu hammasi qolgan brendlar bu ertalabki nonushta tayyorlanuvchi suv hamiyatkalarini aytishimiz mumkin. Masalan, batonchiklar yoki ertalabki nonushta yeyishlantiradigan xlopiya va shunaqa bir mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Va bizda uncha mashhur emas, kirib kelmagan ham va chet elda esa juda ko'plab odamlar iste'mol qilsa. Keyin ko'radigan yo'nalishimiz bu alkogolsiz ichimliklar, to'rtburchak ichida joylashgan o'sha Pepsi'ni hammamiz taniymiz, Lipton, 7-Up, qolgan Miranda, qolgan hamma brendlar o'sha ichimlik brendlari hisoblanadi o'zining yo'nalishida. Va bizani O'zbekiston hududida ko'pchiligimiz Pepsi, Lipton va 7-Up juda yaxshi taniymiz va mazza qilib iste'mol qilamiz. 6-chi ko'radigan kompaniyamiz bu Coca-Cola kompaniyasi, butun dunyoda eng mashhur brend hisoblangan va juda ko'plab yillar davomida dunyoning eng mashhur brendi unvonini saqlab qolgan. Bu kompaniya 1886-yil tashkil topgan va hozirgi kunda juda ko'plab mashhur brendlar shu kompaniyaga tegishli, kompaniya boshqaruvi ostida ishlab chiqarilgan. Coca-Cola kompaniyasi haqida eshitmagan odam o'zi bo'lmasa kerak, lekin qaysi brend mahsulotlari shu Coca-Cola ga tegishligini endi ko'rib chiqamiz. Birinchi to'rtburchak ichida joylashgan Dasani, Bonaco, Aquarius, Apollinarius bu hammasi mineral suvlarga tegishli bo'lgan yo'nalish, shu brendlarga tegishli. Ikkinchi to'rtburchak ichida ko'radiganimiz bu Glaciao kompaniyasi ichida ikkita yo'nalish bor, Vitamin Water va Smart Water. Bu hammasi o'sha minerallarga boy va elektrotlangan suvlar yo'nalishi hisoblanadi, shu brendlarga tegishli. Keyingi ko'radigan to'rtburchak ichida joylashgan Fuse, Kinley, Bright Early, Minute Maid bu hammasi o'sha Honesty, bu hammasi choy yo'nalishiga tegishli bo'lgan ichimlik suvlari. Buni ichida Fuse ham bo'lishi kerak edi, lekin negadir qo'shishmagan. Keyingi to'rtburchak ichida ko'radiganimiz bu o'zimizga hammamizga ma'lum bo'lgan napitka brendlari Fanta, Sprite, Coca-Cola, Mellow Yellow, Pip, bu hammasi o'sha napitkalarni brendlari hisoblanadi. Buni ichida o'sha yana Coca-Cola'nın boshqa yo'nalishlari Zero, Mix o'shular kiradi. Keyingi to'rtburchak ichida ko'radiganimiz bu Burn, Nose, Full boshqa brendlari. Bu hammasi energetik ichimlikka yo'nalishib bo'lgan brendlar hisoblanadi. 7-chi oxirgi ko'rib chiqadigan kompaniyamiz bu Kraft kompaniyasi, Nestle dan keyin 2-chi o'rinda turadi qadoqlanadigan ishlab chiqaruvchi mahsulotlar bo'yicha. Bu kompaniyada 100 ming kishidan ko'p xodimlarga ega va aylanmasi 35 milliard dollarga tashkil qiladi. Bu brendning o'zini juda ko'plab mashhur brendlari bor. Bunga misol qilib o'sha Oreo pechenyelari yoki Maxwell kofesi, Jacobs, Milka va boshqalarni ko'rib chiqishimiz mumkin va hozir shuni nechta va qaysi brendlar shunga tegishliligini. Kraft kompaniyasini aytib o'tganimizdek, juda ko'p qadoqlanadigan mahsulotlar ishlab chiqaradi va shuning uchun juda ko'p to'rtburchak yo'nalishlari bor. Birinchi ko'rib chiqadiganimiz bu Kraft Dinner, Stuff, Top, Shake and Bake. Bu hammasi polfabrikat tayyor mahsulotlari. Bu ertalab nonushta ichayotganda o'sha xlopiya va boshqa mahsulotlari tayyor mahsulotlar hisoblanadi. Ikkinchi to'rtburchak ichida ko'radiganimiz bu Oreo, Newstone, Chips Ahoy, David, bu hammasi o'sha pechenye yo'nalishidagi bo'lgan brendlar. Ko'pchiligimiz Oreo'ni juda yaxshi taniymiz. Va keyingi to'rtburchak ichida ko'radigan bu shokoladga tegishli bo'lgan brendlar. Tablerone, Milka, Baker's, Côte d'Or, Carte Moray. Bu hammasi shokoladga bo'lgan brendlar. Ko'pchiligimiz shu Tablerone va Milka'ni iste'mol qilganimiz va ko'rganmiz. Keyingi ko'radigan yo'nalishimiz bu Sudbury kompaniyasini sotib olgan. Buni 3-ta yo'nalishi bor. Birinchi yo'nalishini to'rtburchak ichida ko'radiganimiz bu Alan, Salt Patch, Crispy Crunch, Caramel. Bu hammasi shirinlikka tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi. Va keyingi to'rtburchak ichida joylashgan Trident, Clorest, Halls, Bubbles. Bu hammasi o'sha zvachka, saqichga tegishli bo'lgan brendlar hisoblanadi. Keyingisi bu spin-off chiqib ketgan alohida yo'nalishi Dr. Pepper, Snapple. Bu yo'nalish asosan o'sha ichimliklarni ishlab chiqaradi, gazli ichimliklar Dr. Pepper, Schweppes, Canada Dry, Squirt. Bu hammasi o'sha kichkina bankada sotiladigan ichimliklar. Ko'pchiligimiz o'sha Dr. Pepper'ni ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Keyingi yo'nalish ko'radiganimiz 4-chi ichida Velvet, Singles, Cimental. Bu hammasi pishloq mahsulotlarini ishlab chiqaradigan brendlar hisoblanadi.
va keyingi ko'radigan to'g'richimiz Kool-Aid, Del Monte, Tang, Mr. Freeze, Capri Sun, bu hammasi ichimlik, lekin o'sha sharbat yo'nalishidagi bo'lgan ichimliklar hisoblanadi. Keyingi to'g'richimiz ichida ko'rdingiz Maxwell House, Noble, Jacobs, bu hammasi kofega tegishli bo'lgan brendlar. Keyingi to'g'richimiz ichida ko'rdingiz bu Ritz, Premium, Trisquid, Planters, Cheese, Mips, bu hammasi o'sha snacklar, tayyor polufabrikatlar, misol uchun unga o'sha batonchiklar yoki o'sha vaflilarni brendlari hisoblanadi. Keyingi va oxirgi ko'rilgan 4-uchinchi ichida joylashganlar Mayo, Jello, Palis, bu hammasi cheese whiz, bu hammasi o'sha pishloq mahsulotiga sariyola va shunga o'xshagan brendlarni mahsuloti hisoblanadi. Albatta bu brendlardan tashqari yana boshqa katta brendlar bor. O'sha juda ko'plab mahsulotlarni brendlarni o'z ichiga oladigan. Bulardan o'sha boshqa segmentdagi Unilever yoki GM ko'rishimiz mumkin. Ko'plab mashinalarni ishlab chiqaradi. Johnson Johnson va boshqa ko'plab brendlar bor. O'sha o'zining o'ndlab, 20 yoki yuzlab hattoki o'sha brendlariga ega va butun dunyoda mahsulotlarini tarqatishadi, sotishadi. Lekin o'sha hozirgi kunda o'zim uchun eng taniqliroq va bizani hayotimizda ko'rgan va tanigan brendlarimizni olishga harakat qildim va shu tariqa shu top 7 tani tuzib chiqdim va agar qiziqadigan bo'lsangiz o'sha internetdan boshqa kompaniyalarni o'sha nechta brendga egaligi va necha pul daromadga egaligi va qaysi brend kimga tegishligini ko'rib o'rganib chiqishingiz mumkin. Video qiziqarli va foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, obuna bo'ling va keyingi videolarda ko'rishguncha xo'sh bo'ling.